Assalomu alaykum, hurmatli brifing qatnashchilari. Bugun Shirin shahar hokimligida koronavirus pandemiyasiga qarshi kurashish davrida hukumatimiz tomonidan aholini tibbiy va ijtimoiy muhofaza qilish, pandemiya oqibatlarini bartaraf etishga qaratilgan ishlarning Shirin shahridagi ijrosiga bag'ishlangan brifing tashkil etmoqdamiz. 15-mart kunidan boshlab Shirin shahri hududiga koronavirus infeksiyasining kirib kelishi, profilaktika tadbirlariga Shirin shahar sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markazining 14 nafar xodimi hamda jamoatchilik shartnomasi asosida 35 nafar dezinfektorlar jalb etilgan. Shirin shahri hududida 154 ta xonadonda istiqomat qilayotgan 167 nafar fuqaro hamda ularning 553 nafar oila a'zolari bilan birgalikda jami 720 nafar fuqarolar 14 kunlik karantinga olindi. Barcha fuqarolar bilan epidemiologik surishtiruv ishlari olib borildi va karantin joylarida profilaktik zararsizlantirish ishlari bajarildi. Bugungi kunda Shirin shahrida 14 kunlik karantinga olingan fuqarolar yo'q. Karantin davrida aholi salomatligini muhofaza qilish maqsadida shahar aholisining katta yoshdagi hamda 12 yoshgacha bo'lgan bolalarga virusga qarshi qabul qilish uchun jami 2400 dona Arvilol kapsulasi tarqatildi. 2020 yil 2 iyun kuni Shirin shahriga Rossiya Federatsiyasidan kirib kelgan 33 nafar mutaxassis hamda ularga tibbiy va maishiy xizmat ko'rsatuvchi 9 nafar xodim Farhod mahallasi hududida joylashgan Sirdaryo issiqlik elektr stansiyasi aksionerlik jamiyatiga qarashli yotoqxonaga vaqtinchalik karantin obyektiga joylashtirildi. Ushbu karantin muassasasida sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markazi xodimlari tomonidan muntazam profilaktik zararsizlantirish ishlari olib borildi. Shahardagi aholi gavjum bo'ladigan savdo shoxobchalari, bozor hududi, davlat idoralari, sport maydonlari va boshqa aholi gavjum bo'ladigan obyektlar tashrif buyuruvchilarning tana haroratini o'lchash uchun kontaktsiz termometrlar bilan ta'minlandi. Shahar sanitariya epidemiologiya asoschilik markazi xodimlari mazkur obyektlarda karantin talablari bajarilishini muntazam o'rganib, dezinfeksiya tadbirlarini amalga oshirmoqda. Karantin tadbirlari davomida shaharda joylashgan mulkchilik shaklidan qat'iy nazar, barcha korxona va tashkilotlarda dezinfeksiya tadbirlari faol amalga oshirilmoqda. Jumladan 2020 yil 6 iyun holatiga ko'ra, shahardagi mavjud 72 ko'p qavatli uylarning kirish yo'laklari 25 marotabadan, shahardagi 1320 ta aholi yashash xonadonlarida 8 marotaba, maktabgacha ta'lim tashkilotlari 77 marta, maktablar 48 marta, korxona va tashkilotlarda 42 marotabadan dezinfeksiya ishlari amalga oshirildi. Bundan tashqari, shaharga kirib chiqishni nazorat qiluvchi 3 blokpostlarda tun kun faoliyat olib borish uchun sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markazining jami 9 nafar xodimlari 2 smenada faoliyat olib bormoqda. Ular tomonidan shahrimiz hududiga kirib kelgan 49514 nafar fuqarolar termometriyadan o'tkazilib, 54884 ta avtotransport vositalari profilaktik dezinfeksiya qilindi. Inqirozga qarshi kurashish Respublika komissiyasi hamda O'zbekiston Respublikasiga koronavirusning kirib kelishi va tarqalishini oldini olish yuzasidan chora-tadbirlar dasturini tayyorlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasining 2020 yil 14 iyundagi 27-29 sonli bayoni asosida qator korxona va tashkilot va muassasalarning ish faoliyatiga ruxsat berildi. Shu bilan bir qatorda Shirin shahri yashil hudud ekanligi inobatga olinib, shahardagi ko'plab muassasalar o'z ish faoliyatini boshladi. Faoliyat olib borayotgan muassasalarda muntazam karantin tadbirlari o'tkazilib, aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish bo'yicha ko'rsatmalar berib borilmoqda.